Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor, albatta murojaat qilinglar. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, sizlar bilan yangi videoda ko'rishganimdan juda ham xursandman. 3500 dollarga tayyor banki bor. Qop-qora, qora tayyor mash, ichiga o'tirsangiz, kishini voradigan Nexikini ko'rsatib qo'yganman. Rodnoylar, like bosib kanalga obuna bo'lishni iltimos esdan chiqarmanglar, xudo xolosa. Oz qoldi 500 mingta bo'lishimizga. Sizlar menga yordam beringlar, men sizlarga yordam beray, xudo xolosa bir-birimizni poddeshka qilaylik do'stlar. Xudo xolosa xizmat bo'lsa kommentariyaga yozasizlar do'stlar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Like bosib qo'yinglar. 10 mingta radnoylar, nima gap, nima siz yozib tashlanglar. Agar do'stlar ushbu videomiz 10 mingta like yig'sa, xudo xolosa yana Nexalarni moshinasidan toychoqlardan ko'rsatishda davom etaman. At dushi yuringlar. Atiga 297 ming so'mdan boshlab 1 million 550 ming so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqqina joy namozi, arabcha hamda kirillcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar, baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tag qismida Jannatim onam degan doimgidek joy namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Buni 2009. Kraskasi qanaqa? Kraskasi atrofida bor, kesilib ulangan joyi yo'q. Atrofida bor do'stlar, kesilib ulangan joyi yo'q. Gazlari bor mashinaning. Balonlarimiz 14, balonlari tutib yap yangi demoqda. Avtomashina badravniklarini ham ko'rasizlar holatini. Motorlari mana. Yurganichi yurgani buni. Hadavoylar joy-joydan. Motor hadavoy, korobka zo'r do'stlar. Olib chiqib minadi, yoqmagan joyini do'stlar yangi qo'yib beramiz. Salonlarimiz mana holati. Patologlarni ko'ryapsizlar do'stlar, stokarimiz ham ko'rinishi holati. Eshitdinglar o'rtalar, yoqmadi degan joyiga tamom deyapti, almashtirib beraman demoqda. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar aka joylardan. Kraskani qanaqa dedingiz? Kraskasi yerbelarda bor-da. Old stikerlarichi? Gazi bor, benzin yuradi. Benzin gazga yuradi. Puli qancha buni puli? Ana bo'lmasa. Pulichi puli? Puli 4900 dollar do'stlar, kamini qilib beramiz. Bemol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Variantga berasiz? Yo'q, bank. Bankga? Bankga beramiz. Necha pul bilan chiqadi bu bank? 1.5 ming puli bilan do'stlar, kelsa chiqaveradi, muammo emas. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Bozorda necha pul qildi ekan? Hali hech kim qilgan yo'q, 43 erdi. Kecha kuni. 99981 2044. Bozorda hali hech kim qilgan yo'q, lekin kecha uyda uyda 43 berishdi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar murojaat qilamiz, sharoit qarab bemalol telefon qilaverasizlar akajonlar. Aloqaga chiqinglar. Motor. Nexia 1.5 motor 2007 yil ishlab chiqarilgan do'stlar, avtomashina 15 razmer balonlari bilan. Kraskasi qanaqa buni? Bitta mash kriloda eshigi bor, xolos. Avtomashina gidravlika, podravnik, madravnik gazlari bor, usitirlari yechilmagan do'stlar. Motor hadavoylari joy-joydan. Ham yo'g'i joy-joyda. Tanirovkar qilingan do'stlar. Salonlari mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Va bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari, ichki salon, patolog yaxshi. Murojaat qilaverasizlar akajonlar.
Bu balonlarımız ama kontinental balon. Arka tamonlarının görünüşleri çok önemli genler. Arka tamonları hem havlatı. Ha, bu tamonların hem görünüşleri. Yaxşı. Temir gaz. Bolları bana dostlar. Murojaat qilasizlar. Bolları hem yaxşı. Pulu qancha bu naki? 5200 cinde kam bor. Variant ki bilasizmi? Barterchi. Barterdan pul olamiz. Bankga beramiz do'stlar yoki da barterga ham gaplashsak bo'laveradi, telefon qila olasiz. Bozor qancha qildi bunaga? 4.5 ming. 4.5 ming. Ajdan yo'llari bor, bir 2 hafta molim bor, qo'yim bor deganlar. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 99. 900 91 09. Do'stlar, murojaat qilib olib ketaveramiz. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Nechi yil? Kraskasichi. Stalnoy svetta orqa krilo bilan eshikka lak sepilgan, yili 2013. Yurgani qancha buni aka? Qancha? 425 ming. Motorlari yaxshimi? Hadavoy korobkalari. Motor hadavoy korobkalari zo'r, kamchiliklari yo'q. Avtomashina. 1.6 lüks konditsioner gazlari bor, gidravlika, podramnik, tomondan ko'rinish holatlari do'stlar. Va bu holatlarini ham ko'rmishlari. Javobak yurishtirishga, motor, adavoy, hamyonga javob do'stlar. Balonlarimiz mana ko'rinishlari holati. Tonirovkalar qilingan, chiqib tushi joylarini ham ko'rinishlari holati. Ichki salon, orqa tomon, patolog, stoykalarimiz ham bo'lsa bemalol murojaat qila olasiz. Hamda bu tomondan avtomashinaning ko'rinishlari. Yaxshi. Bagajini bosib qo'yinchi aka. Bagajlari cho'kam deganlarga, ha, sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Nima deysiz? Qora. A, bo'ldi, aka, qo'ying. Mana do'stlar, pollari cho'kam deganlarga pollari ana, ko'ringlar holati. Pulichi puli aka. 6500 akalar kami bor. Variant yo'llari, barter yo'llari. Bankga beramiz. Bankga gaplashaveramiz. Bozor qancha qildi? Bu hali bozor qilmadim. Oldin pasta berasiz naqdga? Yo'q, yo'q, ichib balasi. Nomeringiz aka? 97-972-0106. Alla bozoringiz bersin. Molim bor, qo'yim borga bersangiz kerak, baribir. 2 haftaga aka rajdaniya, pajdaniya 1 oygacha bemalol hisobda olsangiz bo'laveradi. Qop qorasidan bo'lmukam yo faqat oq stalnoymi deganlarga mana do'stlar, qora bayridan sizlarga Nexia 2. Yil aka buni? 14. Kraskasi qanaqa? Sariqdan. Sariqdan qaytgan. Kaltaylarichi? Strashniy udari yo'q, usitirlar o'ziniki. Aha, orqa butun, oldi butun balonlarimiz. Mana sizlarga ko'rinishlari holati, do'stlar. Avtomashina mana sizlarga holati. Usitirlar yechilmagan, aka? Usitirlar o'ziniki, motorlarimiz tramblyor motor. Ko'pchilik so'radi, panoramiklarini kam yaxshi ko'rsat deganlarga mana. Holat ko'rinishlari, choklari. Sotlar yo'q. Yurgani qancha dediz buni? 525 ming yurgan. Xo'p, salon do'stlar, salonlarimiz mana. Ko'ringlar holatlarini, ichki salonlarimiz, bu tomonda patolog qismlari, do'stlarim bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz. Mana. Buni qancha buni aka? Arzon bo'ldi. Qancha? 5000 kami bor. Variant qachi? Barter bank. Barter devo, bank qiberamiz. Bank qiberamiz, devoga barteri bor do'stlar, murojaat qilib olib ketaveramiz. Bank bir 2000 pullar bo'lsa, yetib olsa kerak aka. 3.5 ming puli borgan berib yuboramiz, 12.5 ming banki bor o'zi yo'q. Ha, o'zini banki bor, yoffosa. 3500 ga berib yuboramizmi yoki kami bormi? Beramiz. Nomeringiz? 94-108-19-88. Bo'ldi. Necha yil aka? Salafallar kiydirib qo'yibsizlar. 14. Yurganichi? 122. Kraskasi qanaqa? Top-toza. 122 ming yurgan, 2014 kraskasi top-toza, gibrid motor, konditsioneri bor do'stlar. Mana sizlarga Nexia 2. Texnik holati yaxshimi aka? Qayerdagi mashina? Shahar. Mana do'stlar, balonlarini ko'ryapsizlar, texnik holatda kamchilik yo'q, o'ta go'zal ekan deyapti. Lux konditsioner. Pioneer magnetofon, kolonka, rullarni ko'ryapsizlar akajonlari, multirul, zadniy vid kamera, cruise control ishlamasa kerak baribir.
Ha? İşleydi. Cruise control işleydi mi? Bilmiyim ya, işlese gerek. Hayır, yok, işlemeydi. Ha, Nexus'a düşmesi gerek. Bana dostlar, görürler, holatın kataloglar. 122 bin yürgen eke. Bulutçu akem. 8500 akeler kemi var. Yetnoy, yetnosu yem yok mu bunun? Tuğç kesin yem yok. Yani? Burası mı, benzin mi? Bu benzin. Koyulmaken o mu gaz? Benzinde 122 bin yürüdüler bana diyorsun ama. Fulham köpeken de öz ha? Hayır, istifartmıyım. Valla şuna öyle. Kaysın hake, onu mu? Dostlar, pulu 8500 kamını kılıp biramız. Benim o müracaat kılı orasılar hakeler. Allah'a çıkıp kötü oramız. Hake, variant yolları için? Nakka. Nakka. Bazar kança kıldı bunu? Veriş şey yaptı ha. Ne numarası? 78500. Ne numarası? 91 değil. Aha. 171, 62 onlar. 7800 bozor ko'ribdi. Sharoitga qarab maslahat qilib, keyin telefon qilinglar akalarim. Pozasidan, konditsioneri boridan, 122 ming yurganidan, eng qizig'i gaz ko'rmaganidan ekan. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling aka. Sariq, yili nechchi buni? Bobur, bobur. Sariqidan olib bir krani yoraydigan birodarlarimizga 2009 sap sariq. Do'stlar, balonlarimiz 14 razmerda, sizlarga Nexus 2. Qanaqa buni aka? Kaltaklari bormi? Yo'q, oldoqqa butun aka. Biroq o sitre yetilmagan mı? Özünüki mi? Motor 1.6. Motor rasotlar çakin. Hadi ve korobka açayım. Motor rasotlar yok akan. Yani kalengen ökem de yaptı. Dam koyu varıp diyor. Bakın yürgeni kança bunu? Yürgeni 650. 650 min yürgen dostlar. Şimdi kirada yürgen maşını. Öz namı bulan dostlar. Taksi yürgen maşını. Özler bilasılar. Şaraitli. Ha akar. Bagaj bitta açıp koyun çakin. Hey, ama hava zor bo'lyapti akalarim. Dog'lasa bugün salqin. Chokları çöken deganlarga mana chok qismlari, chap tomondan ko'rinishlari, gaz pas hamma yo'q bor, murojaat qilasizlar. Narx qancha hozirgi? 4300 kami bor. Variantga berasiz. Bankka gaplashamiz do'stlar, bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz. Bozor necha pul qildi aka buni? Telefon nomeringiz? Aha. 112-216. 4000 kam var desin. 4300. 4300 mi? Uçarım atrafıda birazsın. Dördü pasta bir tadı lekin. Ana Nexus 2 öğüt götürsler. Matizem benim artı dördü pas gibi. Ben sizlerge Nexus 2 görsat yapın. Mahşede namakya canlarım. Kanalda zorlu günü bir şeyler böyle uğradı. Nomor izazı aldım ha ki? Böyle sağ olun. Telefon kılı uğraşlar. Radnoylar. Radnoylar. Mahmudjon kanalı sizlerge. Mahmudjon kanalda reklama hizmetlerini taklif kıladı. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga rahmat qilinglar. Like deb bosinglar. Do'stlar, sizlarga ikkinchi kanalimga o'tib obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Sababi Mahmudjon kanalida qo'yib uspet qilmayotgan immunna dehqonlarni moshinasini ikkinchi kanalimda do'stlar, Zo'r bozor degan kanalda ko'rishlar mumkin. Obязательно ikkinchi kanalimga o'tinglar, to'lar YouTube kanali Zo'r bozor. Ushbu ko'rib turgan videolarni kommentariyasiga silkasini qoldirib qo'yaman. Ko'k yozib, ustiga bossizlar to'g'ri kirib boradi. O'ylaymanki, do'stlar, hurmatim baland, sizlarda ham hurmatlar men uchun baland. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaversak juda ham zo'r bo'lar do'stlar. Kanalga albatta o'tib obuna bo'linglar. Rahmat, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Sparklardamiz. Sparklar qatorida radnoylar ko'rasizlar. Spark necha pul bo'ldi? Sotilmoqchi ekan. 2011 ekan do'stlar, tayyor bankda puli bor ekan sizlarga stanoy svetda. Mana avtomashina. Kraska qanaqa? Bitta kirilo, bitta kapot. Bitta kirilo do'stlar, bitta kapotda bor ekan kraskasi. Gazlarimiz koreyski do'stlar. Ey, gazlar bor, motor koreyski. 3-chi pokoleniya gazlar. Avtomashina holati, balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi. Murojaat qilasizlar do'stlar. Tonirovkalar qilingan. Linonum polik, sidenya, bar, tarpetka, magnitofon. Ichki salonlarimiz mana sizlarga holati, patolog qismlari do'stlar. Linonum poliklar ana ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilasizlar. Bu tomondan ham do'stlar mana chiqib tushish joylarining holati, ichki salon, pataloglarimiz telefon qilib olib ketaverasizlar. Tonirovkalar qilingan akalar. Murojaat qilinglar, tonirovkalar qilingan. Xo'p. Yaxshi. Aka narxi qancha buni?
Kreditli siz mi yok, krediti bilen mi? Kreditsiz. Krediti 68. Tamam bu. Kaçı bankta pulu bu? 45 milyon. 45 milyon bankta pulu bu arada. Kreditli bilen, ne demek, 3 milyon gibi edemem. Biraz 3 milyon gibi. Böyle uğrağız. Hop, kiraz kalsın, ne kadar kaldınız bunu? Bir tek kirli dostlar, bir tek kapotta var, müracı kılarsın. Ne veririz? Sen senirleri bu. Aha. Hop bak, geçersen, sen 833-66-60. Valla, kebaz ailesi versin. Dostlar, telefonu kılıp, hala okuya çıkıp yapıp götürürümüz, müracı kılarsın, like'lardı, basıp, işten çıkmasın cigarlar. Biraz çişke maddesi pulüge bir oramen diye yaptı, 2010 iken. 310 bin yürgen pozisyon bırakır. Müracaat kılamız avtomaşini. Hake kalıptaki kraskası kanaka bunu. Radnoy'a dostlar sarık sepilgen. Anasırge içki kolat. Patolog isimleri stoyka yarın kuru yapsır. O da olası bir hicola dükem de yaptı. Bu tam onların hem korunuşları salonları. Müracaat kılı uğramız dostlar. Balonlarımız hem anasırge korunuşları. Avtomaşini kolatları. Bu tam onların hem korunuşları. Bir hicola telefon kılı uğrasır. Aka motor hadavoy korobka qanaqa? Javobga yurish turishiga. Ha. Yurish turishiga javob. Probegi qancha buni? 310 ming bo'lgan, yangi qilib qo'ygan muzikam deyapti, murojaat qilasiz. Mana sizlarga avtomashina, koreyski motor, gazlari bor do'stlar, gidravlik antipress ham yo'q qo'yilgan. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Orqa tomonlari tushgan deganlarga ko'rinishar. Narxi 5200 dollar kami bor demoqda. Variant ke bir asım aki? Pazar kaç çakıldı bunu? 4700 berişti dostlar birilme yaptı. Telefon numarası? 90. 207. 10-01. 10-01. Aki pazar izbersin. Radnoylar telefonu kılıp alakaya çıkıp gidiyoruz. Ben şimdi seken ve ben müracaat kılıyor hastalıklar. Arzanıdan sonra gen bratlarına basılır. Nexia 2 stalnoy svetda balonlarımız 14 razmer. Sizlarga yana bitta Nexia 2. 10 nechi bu? 12. Kraskasi qanaqa aka buni? 10da bor. Gez sifatida ichiga o'tmagan. Ochim uni aka. Bu svetlar o'ziniki do'stlar, ichiga o'tmagan. Mana sizlarga podramiklari, ko'rinishlari, balonlarimizning holati. Mana do'stlar, salonlarimizni ham ko'ryapsizlar, tanlovga qilingan. G'irt prosto gidravlikasi bor. Motor hada o'ylarichi. Motor Adovoyda azgina ishi bor, lekin motor zo'r. Motor zo'r. Bagajni bosib qo'ying. Pulini qancha deyapsiz buni, aka? 5700 kam bor. Variantga berasizmi? Ha. Bozor qancha qildiyapti bozor? 5000. Nomeringizni aytib qo'ying. 91-609-2-30 do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz sizlarga. Nexia 2. Sağ ol bo'ling aka. Sentra ham bor, namus. Bo'ldi, kraskasi qanaqa? 2009 do'stlar, kraskasini asvijit qilib qo'yganmiz. Tortib qo'ying aka. Motorlari qanaqa? Rasxoti ikkita nafar. Sons gibrid motor, rasxotlari yo'q, podramniklari ko'ryapsizlar, gazlari bor, gidravlik antipress, akkumulyator, akkumulyator xullas kelaverasizlar aka jonlar. Sedenya chexol, linonum polik, parpetka, radnoy magnitofon. Orqa tomonlari patologlarimiz anaslari ko'rinishlari, stokarimiz ham holati. Tanirovkalar do'stlar qilingan avtomashina. Bu tomonlari ham mana salonlari. Bemol murojaat qilib olib ketaveramiz. Yaxshi. Xo'p, qani aka? Xo'p, choklar ukam deganlarga, chok qismlari, temir gazlari bor, zapas balon. Bu tomondan ham mana ko'rinishi. Pul uch aka buni. 5000 beramiz deb. Variant qach? Bartırçı bartır. Bartır bulu uğramak. Bartır bulu uğradı, variantke yok dostlar. Müracaat kılıp hop git uğrağımız. Akane özlerinin namıda. Numarız? 88-997-80-80. Balor kanca kıldı bunu? Hala indi. Bu çeke? 2009. Centra'nı, Lasetti'de Centra kılıngan. Lasetti'ni Centra kılıngani. Yılı 2009, 3. pozitsiya avtomat. Centra'nı oşa diskalarını koyup koygan akeler. Ko'ringlar, radial balon ekan, yonboshlari ko'rinishi. Qanaqa bu naka kraskalari? Buni asvijit qilingan bu. Asvijit qilingan, linonum qilamiz poliglari bor, ichki salon, sideniya, patolog, probegi, probegi. 300 000.
300 ming mana bunaqangi akvaprint taqib chiqqanlar akalar, ko'rasizlar. Holatlarini murojaat qilib olib ketaveramiz. Mana. Orqa tomonlari ham do'stlar. Bagaj ham qulf ekan, yaxshi ochilmadi. Bu nechi pul aka? 8 ming akalar, 500 kami bor. Variant kachi? Barterchi, barter. Barter ham yo'q, variant ham yo'q. Telefon nomeri aka? 90. 321 0008. Bozor qancha qildi aka? Bozor hali ko'rmadim. Motor hadavlarga javob. Motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan do'stlar, hali bozor ko'rgani yo'q. Sizlar bo'lasizlar xaridori birinchisini. Demak, telefon qilib olib ketaverasizlar. Bo'ldi, aralashtirmayman.